Kunlar ancha salqinlashib qoldi. Shu kimchini sezoni keldi. Oshlar bilan, quyi ovqatlar bilan ketadi-yu, nima dedinglar? Uni tayyorlash oson va arzonligini bilarmidingiz? Qani ekranga yaqinroq keling. Siz ham tayyorlashni o'rganib olasiz. Karomni qattiq joyini olib, yaxshilab yuvib tashlaymiz. O'rtasidan bo'lib videoda ko'rsatilgandek kattaroq bo'laklarga bo'lib olamiz. Kattaroq idishga solib, ustidan tuz sepib, yaxshilab uqalaymiz. Karomni ustiga lagan yopib, og'irroq narsa bilan bostiramiz. Ungacha sousi uchun chopperga 3-4 ta qizil bolgarskiy chesnok, achchiq garmdor solib, yaxshilab maydalab olamiz. 2 soatdan keyin suvlar chiqqan karomni ustiga sousni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Buni hidlari ishtahangizni ochib yuboradi-ya. Lekin hali tayyor emas. Usti yopiladigan idishga bo'shatib, salqin joyga olib qo'yamiz bir kechaga. Mazasi vashi bomba chiqdi, ishoninglar. Baribir uyda tayyorlanganiga yetadigani yo'q. Menga obuna bo'lib, yurakchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.